qilibsizmi? Ey! Nima qilyapsizmi? Ey, qurib ketsin shu uy, qiyam qurib ketsin. Bo'sh bu, nima uxlay? Uxlay, 30 yildan beri ahvol shu. Ey, chol! Ey, chol, kiring, ey! Ana kim, kim keldi u? Men keldim, men keldim. Kim keladi boshqa? Ey! Faqat uxlaysiz-da, chol. Ey, ey! Endi qiladigan ish bo'lmagandan keyin uxlaysan-da, kampir. Xudoga shukr qiling, chol ini. Ana to'ylari qilib, kelinginani ham tushirib oldik, ha? Hayriyat ana. Yaxshi bo'ldi. Ha, xudoga shukr. Ana bir ham chiroyli, suluvday. Ey, xuddi o'zimni yoshligim-a. Nabey? Xuddi o'zimni yoshligim deyman. Kampir, azgina oshirib yubormadingizmi, ha? Ha, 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 oshirdim. Men bundan ham chiroyli edim. Haftali qahini o'z yedim. Nima? Ya, o'zim. Ha, o'ylaydi, shu soqoli selkillabgina tursa o'lib qolaydi. Hayli, ana burgutni ko'zida chaqchaygan ko'zlaringizdan o'rgilay. Ha, xudogina o'zi asrasin-da sizni.